Hurmatli obunachilarimiz, birinchi qismida Andijon avtomashina bozori ichkari qismidagi avtomashinalar bilan tanishtirib o'tishga harakat qildik. Mana hozir endi ikkinchi qism bozorga kirmagan, mana yo'lda qirg'og'idagi ko'cha bozoridagi avtomashinalar bilan tanishtirib o'tamiz. Xudo xolasa mana bugun avtomashinalar juda ham ko'p. Ikkala yon to'la kilometr bo'lsa kerak, adashmasam. Bu yerda hozir egalari ruxsat bergan avtomashinalar bilan birma-bir harakat qilamiz tanishtirib o'tishga. Aralash bo'ladi. Birma-bir so'raymiz. O'tkazib yubormaysizlar. Bir boshdan ko'rasizlar degan umiddaman. O'rtoqla Tikyo'dan boshlaymiz. Oq rangda. 98 ekan, 1998-yil ishlab chiqarilgan. Propan ekan. Nechta ligdan aka? 35 tali qo'yilgan. Motor yog' yemaydimi? Yo'q, yog' yemaydi. Qo'yilgan, tayyor minishga. Avtomat akkumulyator. Benzin ham gazan. Mana yaxshi yangi qo'yilgan. Kraskasi qanaqa aka? 20-30% bor. Nino ham qoplanibdi. 323 ming o'zin yurganmi? Ha, o'zin yurganman. Ishlayapti hozir? Gazni berdi. Bu yerda bemalol. Mashinangizniki? Dokumentda muammo yo'q. General. O'tkazishda muammo bo'lmaydi, generalnida. Narxi necha pul aka? 2.5 ekan. Yarim kami bor. Kraskasi effektda bor 20%. Kamini aytingchi aka, kelishtirib. 2100 ga beramiz. 2100. Ikkidan past bo'lsa-chi hozir. Ikki atrofida. Habib Turovnikiga beramiz. Turovnikiga berib yuborasiz. Deb qolmiz, hozir. Ha, hozir turamiz. O'zingiz mashinangiz. Hurmatli obunachilarimiz, navbatdagi mashinamiz mana. Tikyo'dan keyin Matiz, oq rangda best. Akkumulyatordan boshlasak 60 tali delkor qo'yishgan. Gaz 65 tali ekan, metan 65 tali qo'ygansiz. Chiqolati, motor qanaqa aka? Zo'r bo'ldi, yangi qilingan. Yangi qo'yilgan, asfalt yo'q. Yo'q. Avtolemaydi. Avtolemaydi. Mana nima qilsin? Kraskasi necha foiz? Kraskasi 5% bor. Chetlasi bor zani. Chexol bor ekan, tagi qoplama bar qo'yishgan. 419 ming yuribdi aka. 419 ming. Qaytadan dedingiz kraskan? Hech joyda o'zi. Qolgan joylari bexijolat-a. Buni narxi necha pul? Narxi 3.5 so'm. 3.5 kami bor. Kami bor. O'z ko'ryapsizmi, narxnavolar tushib ketdi. Tushganda bozor hozir. Ha, bozorlar narxnavolar tushib ketgan. Rossiyada dehqonlar tezroq sotinglar mashinalaringiz dedi. Mashinalar yana tushib ketadi bu yerga. 3.5 yo'li bilan qilib berasiz aka. 3.5 yo'li bilan. Bo'ldi, kelishlar. Hurmatli obunachilarimiz, Andijondan mana ko'chadagi avtomashinalardan davom etamiz. Matiz qanday rangda? Gaz. MX-i. Yozuv ko'rinmaganiga. Gaz qo'yilgan 65 tali ga. 65 tali. Motor qanaqa ekan? Yog' yemayaptimi? Yo'q, yo'q, motor ham yo'q joyda, rasxot yo'q. Yaxshimi? Shinalar yaxshi balonlar. Polix, ikkita oldining knopkasi, tagi minimum bo'lgan, hozir nesir qopdi. Chexol ham taqilgan ekan. Mikrofoni bor, mikrofoni 199 ming yuribdi. Aka 199 yuribdi. Ha, ishlayapti. Bir qo'l minilgan. Bir qo'l minilgan. Ha, arqani ochib yuboring. Kapotda. Bagajni ham ko'rsatib o'tamiz. Metan gaz. Zapaska ham bor-a? Zapaska ham bor. Beriladi zapaska. Beriladi, ha. Kraskasi qanaqa? Kraskasi 40% bor, masalan. Ustara 40% bor. 40% bor. Oldi? Oldi, yaxshi. Butuni oldi. Yili necha dedingizmi? 7. 2007. Narx qanaqa? 3.5 ming, kami bor, kraskasi bormi? 3.5 kami bor. O'tib beriladi. O'tib beriladi. Qani qancha atrofda kelishlari? Qanchaga to'xtaydi? 3.5 ming beramiz. 3 dan o'tadi. 3 atrofida bo'lar. Gaplashiladi.
Hurmatli obunachilarimiz, mana Andijondan navbatdagi mokri asfalt Nexia'miz birinchi qismda bor edi. Mana ko'cha bozoridan 2013 ishlab chiqarilgan yili 1.6 motor, Dons 2013 mana. Bez konditsioner 90 ming probegda. Mana gidravlika 90 ming yurdi xolos. Gaz bor, 100 talik-a. 100 talik gaz bor. Atlant akkumulyatorda ekan. Shina holatlari yaxshi. Kraskasi qanaqa? Kraskasi toza. Kraska toza, lüks salon. Linonim bo'lgan, chiqol taqilgan. Mikrofon almashibdi, boshqa qo'yib qo'yilibdi. Holatlari yaxshi mashinaning. Mashina o'zingizniki. Xohlagan payt o'tkazib olish yoradi olgan odam-a? Bagajdan ko'rsataylami? Metan gaz temiridan. Ashta zapaskani ko'rsataman ochamiz. Zapaskasi yangi. Tushib yurgan endi ko'p emas. Buni narxi nech pul qilib beriladi, xo'p? 7000. Kami bor. Kami bor, ha. Qanchaga to'xtaydi? To'xtashini bilmaymiz, Alloh biladi to'xtashini. Endi ma'muriyatingiz bor-da o'zingiz, buncha bo'lsa sotaman degan. 6.5 bilan 7 ning o'rtasida bo'ladi. Bo'ldi. 6.5 7 ning o'rtasida bo'lsa, berib yuborasiz. Saydiloqa. Saydiloqa bog'lanishadi, kelishiladi, olib ketish yoradi, xudo xolasa. Hurmatli obunachilarimiz, Andijonda labo kutganlar bo'lsa, mana bu oq rangdagi Koreyski labo 2012 aka yili. 2012 uzunidan. Koreyski labo. Oynak knopkalar bor. Chiqol holati yaxshi, chiqoldi. Taylinonim bo'pti. Buni qo'yishibdi. Radiosi bor ekan. Qancha yurdi aka bu? 178 yurdi. 178 yurdi? Kraskasi toza. 179 ga boribdi. Ha, shunaqa. 79 ga boribdi. Poli yaxshi ekan. Tentari bor. Vanna beraman, tenti bor. Tenti beriladi. Balonlar ham yaxshi ekan, yaqinda qo'yilibdi. Balonlar yaxshi. Takmetda muammo yo'q. Yo'q. Kraskasi qanaqa aka? Urilgan joylari toza. Narxi nechmi? 8.5 ming deyapti. 8.5 kam bor. Qancha o'tib berasiz aka? 7.5 kami bor, xudo xolasa. Yo'li bilan qilib beriladi, ha? Beriladi. Qanchaga so'rashyapti hozir mana har dollarni kelib ketishdi. 78 ga bermadik. 78 ga bermadik. Qo'shiladi 78 dan. 78 dan qo'shiladi. Nexia bilasizdan? Buni yili? 2007, Sonstram bilan. 2007, Sonstram bilan. Sonstram bilan gazi bor ekan, metan gazi. Gidravlika bez konditsioner. Lüks bez konditsioner. Buni kraskasi nechi foiz aka? Ketno bor ikkita joyida. Qayt qaytida aka? Orqa eshigi bilan vakillarning uchida bor. Mikrolyoda, orqa eshigida. Orqa eshigida shunday. Oldi asosiy butun. Buni narxi? Buni 5600 deyapti, kami bor. 5600 kami bor. Yo, buni yo'li bilan aytaverasiz aka. Tushirib yo'li bilan. Narxi 50-50. 50 dan 50 atrofida. 5000 atrofida gaplashiladi. Labo qiziqtiradigan bo'lsa, laboga, Nexia bo'lsa, Nexiaga siz bilan bog'lanish yoradi. Nomerni chiqarib qo'yamiz aka. Va salonni ham ozgina ko'rsatib o'taman. Ha, lüks bez konditsioner, linonim bo'lgan, chiqol qoplangan, yangi, bar qo'yishgan. Lasetti bar qo'yib qo'yibdi, mikrofon bor Pioneerdan. 189 ming yuribdi. 189 ming. Buni yilini aytdik-a buni. 2007 yilini aytdik. Sog' bo'ling aka. Hurmatli obunachilarimiz, mana Damazga qiziqadiganlar Damazni bir ko'rasizlar. Damaz 2 qaymoq rangdagisi 2008 ishlab chiqarilgan yili. 2008. 200 ming oshiq yurib, 281 ming yuribdi. Chexol taqib, mana chexol taqib qo'yilgan, linonim bo'lgan. Gazlarni ko'rib o'tsak. Gazi bor, metan gazi. Buni kraskasi qanaqa to? Kraskalari bor. Bora? Oldi, orqa qanaqa kraskalari qanaqa?
Kaltay joyları? Hayır, ben ana bunun 30% kraskası vardı. Bunga 1 yil bo'yi sotishgan. Shunday holatda. Ha, 30% kraskasi bor, bor deb sotishgan. Olgansiz. Buni narxi nech pul? 5000 bor. 5000 kami bor. Yo'li bilan qilib berasiz. Dokumentda muammo yo'q-a? O'zingiz nomingizni xohlagan paytda o'tkazib berasiz oluvchilar bo'lsa. 5000 kami bor. Xolasa litsenziyasi bilan beraman kerak bo'ladi. Ha, liniyadagi emas. Litsenziyasi bilan tayyor. Pitovka yozdirib chiqsa. Ha, shuni olishadi, pitovkani yozdirib chiqib ketishadi ishga. 5000 so'ralyapti, kami bor ekan. Egalarini o'zlaridan hurmatli obunachilar. Tog'on nomerlari videoning opisaniyasida bo'ladi. Damazga emas, damazga qiziqqanlar bo'lsa, videoning opisaniyasini ochib, nomerni ko'rib bog'lanishlari mumkin. Mashina sotilsa, murojaat qilsa, nomerni opisaniyadan o'chirib qo'yamiz. Keyinchalik noqulaylik bo'lmasligi uchun. Hurmatli obunachilarimiz, mana Andijondan ko'chadagi avtomashinalardan Damas 1, arzonroq Damas 1 so'raganlar bo'lsa, egalarini o'zlaridan. Qaymoq rangda 100% kraska bo'lgan-a? Ha. 100% kraska. Ichki holatlari. Motorlar yangi, 1.5 oy bo'ldi. 1.5 oy bo'ldi. Zo'r. Bu qanchacha yurib qoldi endi bu? Bu 600 yurgan. 600 yurgan. Ikkinchi kurug emas-a, birinchi kurugi? Birinchi kurugi 600 ming yurdi. Bilmayman, olganimga 4 yil bo'ldi. Men yuk tashimaga aniq, men magazinga ishlatganman xolos. Ha, magazinga ishlagan mashina. Xizmatdagi mashina. Ha. Kira qilinmagan. Gaz bor ekan, 65 talik. Motor yangi qilingan dedingiz-a? Motor yangi qilingan. Gaz dokumentlari ham yangi qildim. O'zingiz nomingizda. Xolasa generalni qilib berasiz, xolasa o'tkazib olish yoradi, oladigan odam bo'lsa. Buni narxini kelishtirib yo'li bilan aytsangiz. Aytayapmi? Mhm. 3.5 ga beraman. 3.5 bo'lsa berib yuborasiz. Ha, 4000 kami bor, 3.5 ga beraman. Ha, 4000 so'rayapsiz, 3.5 ga berib yuborasiz. 3.5 dan ozgina o'tsak-chi, 3 atrofida bo'lib qolsa. Ishtir bo'lsa berishim mumkin. Ishtir bo'lsa gaplashiladi. Ha. Ishtir bo'lsa gaplashiladi. Ha, shu. Ha, bo'ldi. Pullari. Telefon qilsa bog'lanishadi. 3000 kelishiladi yana. Ha, 3000 ga bermayman lekin. Bermaysizmi 3000 ga? Yo'q. 31 ga bermaydi o'pqanda. Ha, 31 ga xaridor bor. Bor. Qancha qo'shiladi? Qancha qo'shiladi 31 dan? Shunga aniq turibdi. Bo'ldi. Qo'shib olib ketishaveradi. Qo'shib olib ketishaveradi. Sharxondiki. Sharxon mashinasi. Sog' bo'ling, to'g'ri. Hurmatli obunachilarimiz, mana bugungi Andijon avtomashina bozoridan tayyorlagan videoroliklarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Hozir mana yo'ldamiz, qaytish taraddudini ko'rdik. Yo'ldan mana marojini olib, havolasib qoldi. Andijonning marojinlari juda ham shirin. Mana marojini biznesini ham xohlasa yaqinda bitta videorolik tayyorlash niyatim bor. Keyingi bozorlar xudo xohlasa yakshanba kuni Namanganda yoki Farg'ona avtomashina bozorida bo'ladi. Barcha obunachilarimizga rahmat. Sog' bo'linglar. Keyingi videorolikda ko'rishguncha xayr.